2012 yılda dastaval bitta sexda 45 mingta jo'ja parvarishi bilan parrandachilikni yo'lga qo'ygan Umar Saidov bugunga kelib faoliyatini 5 ta sexga kengaytirib, 200 mingdan ortiq mahsuldor tovuqlarga ega tadbirkorlardan hisoblanadi. Faoliyati davomida tovuq 7 xazinaning biri ekaniga haqiqatdan da amin bo'ldim, deydi tadbirkor. Parranda 7 xazinaning biri degan gap bejizga aytilmagan. Hafsala qilgan har bir kishi bu xazina kalitini qo'lga kiritishi muqarrar. Viloyat va tuman aholisini parhez tovuq go'shti va tuxum mahsulotlariga bo'lgan talablarini qondirish, mahalliy bozorni arzon tovuq go'shti va tuxum mahsulotlari bilan ta'minlash uchun yarmarkalar, ko'chma do'konlar tashkil qilganmiz. Shuningdek, yangi ish o'rinlari yaratish, xotin-qizlar va yoshlarni ish bilan ta'minlash maqsadida qo'shimcha kompleks sexlar tashkil qilib, yangi ish tizimini joriy qilganmiz. Ya'ni ishchilarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida ancha ishlarni amalga oshirganmiz. Hozirda 70 nafar ishchi faoliyat yuritayotgan parrandachilik fabrikasidagi har bir xodimlarning vazifalari ham alohida. 90 kunlik jo'ja ko'rishda bo'ladi. Yana 30 kun boqilib tuxumga kiradi keyin. 120 kunlikdan keyin. Tabiiy ravishda vaksinatsiya sxemasi bor, vaksinatlanamiz. Vaqti-vaqti bilan antibiotiklar va profilaktika vitaminlarni ichirib turamiz. Go'sht va tuxum olishda yuqori mahsuldorlikka erishish uchun Germaniyadan tovuq zotlarini keltirgan Umar Saidov parranda parvarishining muhim sirlarini alohida ta'kidlaydi. Bularning afzalligi mahsuldor parrandaga asosan 3 ta narsa kerak. Toza havo, toza oziqa va toza suv. Qolaversa mehr. Shu narsani biz yetkazib berib bilsak, albatta bu o'z mahsuldorligini oshiradi. Parrandalardan chiqadigan go'ng mahsulotlarini ham biz o'zimizga qo'shimcha yerlarimiz bor. Shu yerlarni hosildorlikni oshirish maqsadida foydalanamiz. Tadbirkor parranda sexlari sonini oshirish evaziga yangi ishchi o'rinlarini yaratishni ham rejalashtirgan. Buning uchun imkoniyat ham, sharoit ham yetarli. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi.